Mana bugun yoshlarimiz orasida, qolaversa yoshi katta insonlar orasida eski udumlarimizdan bo'lgan Boysun bahori festivali qaytadan tiklanishini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda hamma tumanlarimizni, o'zimizning milliy urf-odatlarimizni, Surxondaryoga xos bo'lgan kashtachiligimizni, hamda milliy an'analarimizga boy bo'lgan ota-bobolarimizni ham ko'rishimiz mumkin bu yerda. Qizig'i shundaki, har bir viloyatdan kelgan insonlar bunga o'zgacha qiziqish bilan baho berishmoqda. Bu o'z mentalitetimizni yo'qotmasligimizda, keyingi ishlarimizda ham o'sha milliyligimizni yo'qotmagan holda yondashishimizda juda katta yordam beradi biz yoshlarga. Men xursandman shu yerga kelib qatnashayotganimdan va barchalaringizni taklif etib, yana bir bor qutlayman ushbu bayramni. Bugun mana Boysun bahori, Boysun bahorida mana Termiz davlat universitetining pedagogika fakulteti jamoasi hamda tasviriy san'at va muhandislik grafika ta'lim yo'nalishining barcha talabalari, talabalari bugun mana shu bugungi Boysun bahoriga o'zlarining ko'rgazma qurollari bilan chiqib kelishgan. Bu yerda hammasi o'zlarining to'g'rakda qilgan ishlarini namoyish etmoqdalar. Biz domillari, ustozlari ular bilan hamisha yonida turib birgalikda mana shu kungi namoyishni oxirigacha yetkazish niyatdamiz.